bir yostiqqa bos qo'yar ekanmiz. Hamisha baxtimga sog' salomat bo'lib, ballarimizni, onamizni, hammaginamiz bo'lsin, sog' salomat yurgin. Senga ikkita podarok olib kelganman, uzoq uzoq ana bu o'rmonlardan. Bese, senga men surpriz qilganman. Mana qutiga surprizlarni. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. Assalomu alaykum, hurmatli jigarjonlar, yaxshimisizlar, salomatsizlar, yaxshimi? Aytib o'tganimizdek, davon oshib, bitta o'zimizni davon, bitta Jizzaxda davoni, bitta Samarqandda davon, ya'ni 3ta davon oshib, sizlar kabi bizni kanalimizni qoldirmasdan ko'rib kuzatadigan, sizlar kabi bir saxovatpesh insonimizni oldiga shunday xolis Alloh roziligini istab qolaversa, ozgina bo'lsa ham bir qalbida bir ya'ni yuzda bir tabassumni uyg'otish maqsadida keldik. Hurmatli aziz kuzatuvchilar, like bilan qo'llaymiz, yaxshi kommentariy yozib gazni bostiringlar. Xudo xolosa bugungi prank sizlar kabi bizni kanalimizni qoldirmaydigan obunachilarimiz uchun. Imminli siz keyingi safar bizni nishonimizda bo'lishingiz mumkin, ya'ni sizning yuzga ham borishimiz mumkin. Shuning uchun bizni qo'llab. Albatta desam. Xo'p, boshlaymiz bo'lsa. Qanday qo'ygan? Uni qarang, mana bu o'sha oq ko'prikdan olodingiz-ku mana. Ana shu ko'prikka kirasiz. Kirganingizdan keyin, qarang, to'g'ri kirganingizdan keyin maktab chiqadi oldingizdan, o'ng qo'l tomondan. Shuni o'ng qo'l tomonga maktabga o'tgandan, shuni maktabga o'tgandan yana birinchi o'ng qo'lga burilasiz. Faqat o'ng qo'l. Yana yurganingizdan keyin yana bitta o'ng qo'lga burilasiz. Yana bitta o'ng. Bizi bo'ldi, bizi mana kelasi ko'chada turib bo'lgan o'ng qo'l, o'ng qo'lga. Faqat o'ng qo'l, o'ng kelasiz. Kela qoling, biz o'zi kiyinamizda bachalarim kela qolsin bo'lishmoqchi. Yo, sizni bachalaringizni ko'rmay turibsizmi? Orqadan kelib borishadi. Men bachalarim. Ha, sovuq, sovuq. Samarqand juda ham sovuq ekan. Qani, nima kiyganman? Hozir, hozir qarab turibman. Aka, sizga chiqasin. O'ynab, o'ynab ketdi. Oyoqni yechingsiz. Buni bu kiyiladi. Keling. Bu yoqqa chiqing, mana bu. Aslında doğru oldu mu hazır? Ama şimdi nasıl tutar? Akça koklasın diye tabii şikol ama. Mana qadirdon aka, javon aka. O'sha Tojikistonda bizga shirindan shakar shuvalar tayyorlab, o'zi ichmasdan ketib qo'ygan obunachimiz mana shu odam bo'ldi. Yunozar Rashidovaning erlari, xo'jayinlari, ya'ni qolaversa bizga yaqindan yordam berayotgan Nazira opamiz ham aytib ketamiz. Nazira opamiz ham sizlar kabi bizni kanallarimizni qoldirmasdan ko'rib, kuzatib qolaversa, saxovatlarini ayamasdan turadilar. Nariza opam ham o'z xursandchiliklarini, ya'ni dugonalarining xursandchiliklarini, kayfiyatlarini ko'tarish maqsadida bizga hamroh bo'lishyapti. Aka, o'zlaringiz haqlaringizni ham ikki og'zim gapirib o'tib ketdim. Samarqandda bo'ladigan aytaylik shunaqangi xursandchiliklar, to'y tadbirlari yoki tug'ilgan kun tadbirlariga shunaqangi bir qo'g'irchoq, ya'ni multfilm qahramonlarini, boshlovchilar deymizmi,
Çünkü o'xshagan bir shoularni uyushtiradigan Tabriklaymiz show kompaniyasi. Ya'ni Toyloq tumanining markazida joylashgan ekan. Xohlasangiz telefon nomeringizni aytib o'tib keting. 99254 1919. O'sha Samarqandda yashaydigan obunachilarimiz o'zi asli chet elda bo'lishadi, boshqa bo'lishadi. Kelishlaringiz shart emas. Sizlar nomlaringizdan kirib, o'zlari tabriklab chiqishadi. Hamma viloyatga boraveradi, hamma viloyatga. Hamma viloyatga o'sha xizmatlar bor. Mana bu ishga kirsam bo'ladi. Bo'ladi. Ketdik, yuring siz. Kalim. Kalim, kalim o'ynatib o'ring. Ketdik. Biz bu kireyim biz bu. Kere kubi ise. Tamam mı keyi? Ya bro. Bana Ulgen Kulim'dan tabriklenem. Ama bas kurganımızda 12 yıl böyle. Üçte farzandımız go, üçte farzandımız zey. Bizge katta kılayımız. Yanagi yıl, yanagi oy, yanagi kullaga sağ salamat yürüsü dey. Nasıl bir uz aylasın. Demeyki niyat pekan bulsan, niyatlarına yetkin. Bir yosukla boz koyarakanımız. Hamisya baktığımda sağ salamat bulur. Ballarımız zey, onamız zey, ham makinamız boşsunuz sağ salamat yürüyün. Bu kullarda 5 tasını, 10 tasını kürgen iloyum. Vidüşçü uzun aitmadım, uzun tabrikleyman dedi, vidüş aitmadım. Tabrikleyman. Gelin bu. Rahmet, rahmet. Sana ilk de pazar kopya gelme, uzak uzak bana bu urmanlardan. Gelin lan. Senga man surpriz qilganman. Mana qutuvga surprizlarni. Mana. Ha, keting. Ha.
Avvalambor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu Fayzli xonadonni sohiblari hamda sohibalari, hurmatli duogo'yimiz, yaxshimisiz? Avvalambor, mana shunday yaxshi unutilmasin sizga muborak bo'lsin. İnşallah bir yıl bana kendiniz yani kızınızı değildik. Kaynağınız bu zamandan da top olaydı. İnşallah bir yıl Huda Halası kızınızı yani kendinizi tuğulayan günleri yakın kendi yıllarına Huda Halası sizi şu halette umre seferlerden, her seferlerden kirip kegenizde kütü alışıyı nasipsin. Ben zaman mekanımı hürmet kılıp olabilirse ko'p yaxshi insonlarni menga yaxshilik yo'lida targ'ib qilib tanishtirgan, qolaversa shu blogerlik sohasiga kirib kelganimdan keyin to'g'ri maslahatlarni berib turgan Gulnoza xonimimiz hurmatlaridan shu Farg'ona degan joydan Samarqandga yetib keldik. Allohga shukr. Men bir o'zim kelganim yo'q, oila a'zolar bilan birga kelishgan. Alloh xayrli qilsin. Yana bir bor yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Menimcha kutgansiz. Kutgansiz. Gulnoza, kelinglar. Gulnoza qani? O'sha gaplar ham videoga yozilgan. O'sha gaplar ham hozir videoga chiqib ketadi. Qani? Avvalambor, assalomu alaykum. Hurmatli mehmonjonlarim. Yaxshi kelibdilaringiz uzoq yo'llardan. Hali siz menga aytdingizki, men uydaman. Hozir to'ydan keldim. Shunday dedingizmi? Uyga o'tiribmiz dedingiz-ku. Nozima xonim aytdilar-ki, biz uyga o'tiribmiz. Vodilga bor. Onajon ham vodilga bordilar. Arqalardan biz ham boramiz olib kelishga dedilar. Men bu gaplarga ishondim. To'g'risi bilgansiz deb o'ylagandim. To'g'risi bilgansiz deb o'ylagandim. Jalon aka bilan salkam bir oydan beri tayyorgarlik qilyapmiz. Nargiza opa qanisiz? Keling. Keling, matki keling. Xo'jayiniz achiq kelmadi, mushkul yutib ketib chiqibsiz. Hurmatli Nargiza xonim opamizning xo'jayinlari. Agar Moskvadalar, sizlar kim edi? Murodulloh akamiz. Mabodo ko'rib qolgan bo'lsangiz, achiq qilmaysiz. Men bor uzr, achiq qilmaysiz, chunki biz faqat yaxshilik yo'lida yuramiz. Yaxshi insonlarni sabab qilib, mehrga muhtoj bo'lgan insonlarga mana hamma obunachilarimiz yaxshi bilishadi. Yaxshilikni targ'ib qilib yuramiz. Shuning uchun aybga sanamaysiz, achiqmaysiz kinoyimizga. Chunki kinoyimiz bizga yordam berdilar mana shunday qora ko'zlarda xursandchiligiga sabab bo'lishdi. Qisman bo'lsa ham sabab bo'lishdi. Alloh rozi bo'lsin. Shuning uchun achiqmaysiz. Qolaversa, bizni uzoqlardan ko'rib turgan hurmatli azobunachilarimiz, aziz jigarjonlarimiz, hamma-hammalaringa yana bir bor mana shunday yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Qolaversa, Gulnoza opam bilan men tanishganimga o'sha ishni boshlaganimizda yangi tanishganimiz yaxshi-yaxshi fikrlarni yozishdi, boshqa qilishdi, Telegramdan yozishdi. Mana bir marta ko'rishdigan Tojikistonga borishganda birla-birla olib borishdi. O'sha paytda kelaman deb aytardi. Chunki men Oxunov komandasida sizdagi eng yaqin odamingiz men deb bilaman. Chunki o'z ukangizni yaxshi ko'rasiz. Oilaviy do'stmiz, to'g'rimi? Masalan, oyim bilan ham qolaversa, bolalarim bilan ham gaplashib aniq turasiz. Menga aytasiz deb o'ylagandim, lekin aytmadingiz. Bu bir bo'ldi degan umiddaman, xudo xolasa. Ayuka sanamaysiz lekin. Aya keling. Farg'onadan Muhayyoxon ham bo'ladilar. Oz bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Alloh xayrli qilsin. Bu kitob o'sha sizga va'da qilingan kitob. Bir yaxshi inson shu Gulnoza xonim opamizga Farg'onadan berib yuborishgandi. Mana hurmatli azobunachilar ko'rishlaring mumkin. Qur'oni Karim kitobini mana Xudo xolasi bugunga nasib qilgan ekan, bugunga topshirdik. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Ilohim, Alloh taolo o'zi va'da qilganidek shu kitobni oldingi egasiga siz har bitta harfini mutolaa qilib, ya'ni o'qigan paytingizda Alloh taolo va'da qilgandek, ularga ham qolaversa, sizga ham, oilangizga, farzandlaringizga, xo'jayiningizga, har ikkala tomondagi ota-onalaringizga savobi baxshida bo'lib tursin deymiz. Ilohimi, yana bir bor muborak bo'lsin. Bo'lmasam, ozgina yana xursandchilik qilganmizmi yo? Bo'lsa to'liq bo'lotib qilamiz. Hay, mana chiroyli qo'shiqlar bo'lsin. Billa-billa o'ynaylik, xursandchilik eslab o'tamiz. Davomiga birgalikda qani?
bilesem mi? Rastanem sevesem mi? Yok ey. Yalan misen, cin misen, tün misen ya tün misen? Bu rastanem sen misen? Yok ey. Yanımda bulasam mı? Canını bilesem mi? Rastanem sevesem mi? Yok ey. Rastlanam sen misen yok ey. Narsani iltimos qilishgandi. Javlon aka juda ham ko'p harakat qildi aytgan narsaga. Ya'ni o'tmishda Alloh rahmatiga olsin. Javlon aka motalarini oxiratlari obod bo'lsin. Ilohim, shu bugungilik qilinayotgan ihsonlar Alloh taoloda dargohida qabul bo'lib, ya'ni xo'jayiningizni oxiratlari uchun soyabon bo'lsin. To'g'risi, shunaqangi she'r aytganlarki, men lekin uni tayyorlab qo'yganman, montaj jarayonida qilmasam bo'lmaydi. To'g'risi, chunki uni hozir o'ylashimni o'zi shu ma'no ketyapti to'g'risi. Shuning uchun aybga sanamaysiz, shu she'rni men aytalmadim to'g'risi. Siz aytgan narsani, ya'ni opajonini eslab turib bir yig'latadigan narsa qilib berasiz deyishgandi. Men ikki qator o'qimasimdan uje ko'zimga yosh keldi. Shuning uchun buni tayyorlab qo'yganman. Montaj jarayonida xudo xolasa yaxshi insonlarimiz, obunachilarimiz ko'rishadi. O'zingiz ham ko'rasiz xudo xolasa. Endi bugun xursandchilik. Shunday ekan, aybga sanamaysiz aka. Safar chog'i kelib qoldim ota. Tangrim yoziqlari shu ekan netay, bexatar bo'lsaydi yo'lingiz zora, yo Rabbim hukmingdan boshimni egay. Alamim ichimga yutayin deyman, menga irodani bergansiz ota, faqat duolarim to'kib so'rayman, oxirat yo'lingiz nur bo'lsin shoda. Men qaddim egmadim, bo'lmang xavotir. Tomirimda oqar sizning qoningiz, siz mart edingiz, oqil u botir. Ota qani bossa edi izingiz. Menga meros edi duolaringiz, otajon ruhingiz yo'limda yo'ldosh. Jannatning to'rida orom olingiz, mehringiz qalbimda ayrilmas sirdosh. Rahim Alloh xayrli qilsin. Xudo xolisa sizlar qarz bo'lib qolyapsizlar. Farg'onaga borasizlar, sizlarni mehmon qilamiz. Bugun qolamiz lekin. Ertalabdan beri yo'ldamiz. Mayli. To'g'risi. Rahmat. Yo'q qilib qo'yganlar uchun. Siz ham yaxshi insonlarga ikkovsin. Ikkovsin gapirib qo'ying, videoda yakunlaymiz. Oma kutgan bo'lsangiz, rostini ayting. Bilganingiz yo'q-a? Bering mikrofon. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli Dalina TV kanalini aziz muxlislari, obunachilari. Men xursand bo'ldim, ukam ko'rishga keladi deb o'ylamagan edim. Lekin boraman, 18-dan keyin boraman opa deb aytdingiz. Shundaymi? Xursand bo'ldim. Rahmat kelganingizlar uchun, xush kelibsizlar. Uyimizning eshigi har doim sizlar uchun ochiq.
Ustozimiz aytadilar-ku, bitta insonni qalbiga xursandchilik qo'shib qo'yish ham savob deydilar. Qancha odam xursand bo'lyapti hozir? Rahmat, ular rahmat. Ha, qancha odam xursand bo'lyapti? Zero savobga ega bo'ldingiz, aytamiz xudo xolisi. 100 yoshga kirganingizda ham xursandchiliklarda shartta kelib mehmon bo'lish, xursandchilik qilish nasib qilsin. Boya aytgan gapimga xafa bo'lmaysiz. Boyaginda bundan oldingi videoda ko'rgan bo'lsalaring kerak. Matila prank qilib, Yunus opa, qirib ishga kirdizmi, qirib oldiga kirdizmi? Opa, tabriklayman, u butsam, yo qaratmay u. Bilib turibman unaqa. Siz video qilayotganingiz. O'shanda video qilayotgandim. Bo'ylamagansan. Videoda qo'yaman. Balini tever, video qo'yapti. Trenerda qilyapti deding-ku. Kutilmagan prank deb video chiqdi. Nima chiqdi? Bo'lsaman yo'q. Sraz u o'zim bilmagan holatda ochilib ketib qoldi video. Sraz o'chirdimda, endi hozir ochamiz. Hozir ko'ramiz. Yana bir bor yaxshi bilan muborakbo'lsin. Farzandlaringizga to'y qilinglar. Kelib mana mehmon bo'linglar. Xudo xolasi sizlar ham borib. Rahmat. Azizlarim, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Boya aytganimdek, keyingi nishon sizlar bo'lishlaring mumkin. Shuning uchun hushyor bo'linglar. Shunday xursandchiliklarga sizlarni ham xonadonlaringizda berib, borib sherik bo'lishlik bizga ham nasib qilsin. Xayr hammaga.